Joning sog' bo'lgunlar. Bular orqasidan hali men shunaqa boyib ketamanki, bulardan hali zot olib har bir tuxumini 100 dollardan pullayman. Hali trekker Malibu'lari qilaman. Shunaqa boyib ketaman, meni ko'ra olmaganlar hali hayratda qoladi. Hali bular orqasidan men mahallada yagona parvoz bo'laman. Nomer 1 bo'laman. Murodjon. Ya, Murodjon dakam boqib qolibdimi? Bu mahallada mendan boshqa parvoz yo'q edi-yu. Nonni yarimta qilibsan. Hozir boplayman. Murodjon. O Murodjon. Alisher, ye, ke do'stim. Salomatgina. Ke. Ko'rmaysanmi o'rtoq? Mana shunaqangi zot o'rtoqlar olib kelib, Dakam boqishni boshlab yuboribsanmi do'stim? Qaydan keldi bular? Qanaqa zotlar endi? yigit kishiga 40 hunar oz deyilgan gap bor-u, shunga amal qilib olib keldim. Juda ham qiziqdim. Omma ko'p bo'lmadi, lekin qiziqib bulardan hali niyatim katta. Tez orada bular tuxumga kiradi, tuxumini 100 dollardan pullab, mana bu Jigulini Tahoe'ga, Malibu'ga almashtirmoqchiman do'stim. Hali umidim katta. Bularni rangi pastku. Xabaring bor bilasan, mahallada nomer odimman. Buni zo'r chempion zotlari menda-ku, maslahat so'ramaysan. 15 ta 20 ta yutganlar zoti bordi, o'shandan berardim. E, yo'q ey do'stim. Hali ham kechmas. Bormi tuxumlardan, jo'jalardan? Boru bir jupi 1000 dollar atrofida borda, senga qimmatli qilmasmikin? E, nimaga manga endi arzonroq qilib berasan-da do'stim? Har holda necha yillik do'stmiz. Topladim. Bozordan 150 ming olgan jo'jalarimni 700 dollardan sotsam, ikkita ovoz poylab qo'yaman. E, rahmat do'stim, boringga shukur. Hali bulardan zo'r zotlar olganimda senga ham bir jup beraman. Tekinga. Yaxshilik qilsam senga yaxshilik qilibman-da. Omadingni bersin. Bunga endi tuxumlardan berasan. O'zing yemagan narsalardan pishirib berasan. Hali juda zo'r parvoz bo'lasan do'stim. E, albatta, niyat ham shu do'stim. Senga ming rahmat do'stim yana. Endi buni bir nishonlamaymizmi? Mayli, nishonlaymiz. Ketdik undan qadar do'stim. Men seni Bunda xo'roz yo'q edi, qaydan paydo bo'ldi ekan? Obbo, uyquni ham belga debding-ku. Obbo, qo'shniki chiqib qoldimgina. Bir ko'rayinchi kimniki ekan. Bizgida xo'roz yo'q edi. Qo'shniki chiqib qoldimgina. Murodjon. O, Murodjon. Hov dada. E, shaydama. O'g'lim, bir uyda xo'roz yo'q edi. Bu xo'roz qaydan paydo bo'lib qoldi? Xo'roz uyg'otib yubordimi? Bu xo'roz sotib oldim. Shahar chempionlaridan zotdor xo'roz. E, zotdor bo'lmay o'lsin. Shuni ham pulga oldingmi? Uyquni bezovta qildi. Nech pulga olding bu xo'rozni? 1000 dollarga oldim dada. Hali bundan zot olib 10 ming dollarga chiqaraman. Jahon chempioni bo'laman. Tupoy ekansan. Shunga chicha pul qo'shsa, uylantirib qo'yardim. Mol. Buni orqasidan jaraq-jaraq pul ishlaymiz. Hali bu chempion bo'lsin. Topilgan pullardan o'zimga emas, sizga ham xotin beraman. Nima? Sen menga xotin olib bermoqchimisan? Yo'qot xo'rozing. Qo'y, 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 dada. Oh, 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 oh. Mana bu zotdor xo'rozlarimni-chi. Men hozir ishga borib kelay. Sizlarga abdushi qarayman. Ha, bu hali meni uylantirib qo'ymoqchi. Men hali bu xo'rozni ushlab sho'rva qilib ichaman. Voy, o, 5 kilo bor-u. Buni sho'rva qilib ichsam qichqiravermasmikinman? Bo'ydoqman-ku. Shunaqa zo'r sho'rva bo'ptiki. Juda shirin xo'roz ekan a. Yana bir kasa ichaman u. Assalomu alaykum dada. E, o'g'lim, bunaqa taomni ichmagansan-ta. Mana u kasani olib bir o'zing ham bir kasa kuyib kelib ichchi. Qozonda sho'rva bor. Maza qilib ichasan. E dada, yo'q e. Qanaqa sho'rva ekan u? Sen bu sho'rvani ichgin. Qanaqa sho'rva ekan? Nimani go'shtidan? Bu o'sha 1000 dollarlik xo'rozni go'shtidan. 1000 dollarlik xo'rozingni sho'rvasidan. 1000 dollarlik xo'rozim? Voy, axir u pulga o'zim uylanadigan pulga olganman axir, dada. Dadaga hazil qilish shunday bo'ladi.